Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Alisher Navoiy nomidagi Davlat akademik katta teatrida O'zbegim ayoli milliy mukofotini tantanali topshirish marosimi bo'lib o'tdi. Biz esa ushbu taqdirlash marosimiga tashrif buyurgan O'zbek shou biznesi vakillarini sizlarga taqdim etamiz. Marhamat, tomosha qiling. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.